men bir qizga ko'ngil qo'ydim qiz yaxshi iymonli qiz kız. lekin qizning onasi saraton kasaliga chalingan ekan surishtirsak qizning avlodida saraton kasalligi bo'lgan ekan shunga ikkilanib qoldim maslahat bering nima qilay bismillah vassallotu vassalam ala va bu narsalarda allohga tavakkal qilib uylanaverish kerak chunki inson bunaqangi narsalarda chuqur ketadigan bo'lsa uylanish eshigi tamoman yopilib qoladi o'zi birovga qarasangiz urug'ida sahr kasali bor birovga qarasangiz saraton kasali bor birovni urug'ida bir boshqacha kasalliklar bo'lsa bu qon suradi bu gendan keyinga o'tadi deb turib bu narsa yuqadi deydigan bo'lsa ancha odamlarda bu narsa ya'ni nikoh eshiklari yopiladi o'zi shariatda bir qoida borki sadda zariyada sadda zariya degani yomonlikni eshigini yopishda juda ham keng qo'yib yuborilmaydi ya'ni qulochni keng ochib yuborilsa bu narsa harajga olib keladi yani ana shunday chuqur surishtirishni natijasidan natijasida bu narsa keyin nikohsiz o'tib ketishga olib kelib qoladi ba'zan keyin o'zi aslida biz dinimizda bu narsa ya'ni yengillik osonlik ustiga qurilingan bo'lgandan keyin alloh taologa ke tavakkal qilib ochiqchasiga bir zarar bo'lmaydigan bo'lsa u o'tib ketgan narsa yoki kelajakdagi narsalar uchun unaqa bo'lgan ekan bunaqa bo'lgan bu ekan bu yoki birov farzandi masalan nogiron bo'lsa yo'q meni ham farzandim una bo'lib qoladi uni urug'idan qiz olsak boshqa qilsak deb yoki qiz bersak deb bu vasvosa bu narsalar o'sha masalan bir kishini farzandini olloh nogiron qilib yaratgan bo'lsa sizni farzandingizni ham nogiron qilib yaratishi allohga osonku bo'lmasa bu, butun nogironlar avlodi nogiron bo'lib ketami qiyomat kunigacha yo'q hech qanday avlodida nogiron yo'q bo'lgan kimsalar ham masalan ba'zi bir allohni sinovi bilan nogiron tug'ilishi mumkin bu deganiki bo'ldi unga qiz berma yo qiz olma degan narsa emas bu shuning uchun bu narsalarda o'zi chuqur ketish noto'g'ri bir johiliyat agar tushunchasidan desak xato bo'lmaydi allohu alam keyin ba'zi bir kasalliklar bor masalan yuqadigan kasalliklar ba'zi bir kasalliklar bor yuqmaydigan kasalliklar endi yuqadigan kasallik bo'layotgan bo'lsa mahov kasalligiga o'xshagan masalan ba'zilar aytadi shu yuqib ketadi yoki shunga o'xshagan teri kasalliklari bunda saqlangan yaxshiroq bunda ammo buni qondan qonga o'tadi degan kasalliklar bor masalan hozir rak kasalligi deyilyapti mana qondan qonga o'tadi yoki сахар kasalligi yoki urug'ida nogironi bor deydi yoki uni urug'ida palon palon yomon kasalliklar bo'lgan deydi bunaqangi narsada chuqur ketilinmaydi buni olloh yaratadi alloh yuhi va umid olloh o'zi xohlagan narsasini yaratadi olloh bor qiluvchi ham yo'q qiluvchi ham ollohni o'zi allohga tavakkal qilib inshaalloh agar soliha ayol bo'layotgan bo'lsa allohga tavakkal qilib uylanaverish kerak vallohu alam